Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Tomog'im og'riyapti. Ha, tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. Ye, nima qildingiz? Qo'yag'i surtib qo'ydim. Ovozingiz ochilib ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jekson, Jekson. Inderjet nima bo'lyapti? O'g'il toy ko'p sigaret chekib qo'yapti. Ye, cho'p chekyaptimi? Somsaxonaga sous qilaman hozir, yurma yoqqa. Ko'ryapsizmi, o'pkasini qurum bosganda chekaverib. Hali pechkani trubasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksang skripkaga sim qilaman hozir. Siz qayog'ingiz og'riyapti? Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Mayog'im nima mayog'im? Ha, mayog'ingiz qayog'ingiz? Ha, gemoroyman demaysizmi? Hamma oldin ich shartmi? Ya hamma keldi, amma keldi. Amma giyoh tayyorlab qo'yamiz, bemorlarni klizma qilamiz. Kim bu pushtipan teri? Shuda menga azob berayotgan. Haligi silab davolayotgan ekansiz. Ya men sizni qayeringizni silayman? Ha, ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz bu qo'zg'amaydi jonivor. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Oy, taksida ham o'tira olmayapman. Ha, o'tiravering tog'a. Ma'mut o'tkazgani qo'ymayapti-da, qiynab tashladi. Bittada yo'qotaman. Meni hali tabibinskiy deyishadi. Ishonmaysiz, ishonmasangiz ishib keting, chuqurchaga tushib keting.